Farg'ona viloyatida xavfsiz hudud profilaktik tadbiri doirasida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida hududiy yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarini jalb qilgan holda keng qamrovli reyd tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Farg'ona shahrida jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmatga jalb qilingan xodimlar uchun xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi. Xodimlarga birinchi navbatda yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash vazifasi qo'yildi. Yo'l transport hodisalari oldini olish uchun eng avvalo qoidabuzar haydovchilarni aniqlash va ularning harakatiga qonuniy baho berish lozim. Amaldagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra avtomobilni tegishli hujjatlarsiz boshqarish transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga olib kirilishiga sabab bo'ladi. Jarima maydonidan joy olayotgan ushbu avtomobil haydovchilari ham mazkur qoidani unutishgan ko'rinadi. Haydovchini Alq Farg'oniy ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelyotganda to'xtatib, hujjatlarini tekshiruv vaqtida haydovchilik guvohnomasi yo'qligi sababli avtoulovni vaqtinchalik jarima maydoniga olib kelindi. Tadbir davomida to'xtatilgan transport vositalarining tegishli hujjatlari bilan birgalikda avtomobillarning o'zi ham sinchiklab ko'zdan kechirilmoqda. Misol uchun ushbu Gentra avtomobili to'xtatilganda avtomobil yukxonasida sovuq qurollar borligi aniqlanib, qoidabuzarlik hudud profilaktik inspektori va patrol post xizmati xodimi bilan hamkorlikda tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Al-Farg'oniy ko'chasidan harakatlanib kelayotgan Gentra rusumli transport vositasini to'xtatib, bagaj salonlarini sinchkovlik bilan to'xtatilib tekshirilganda yukxonasidan sovuq qurollar chiqdi bir nechta. Ushbu avtomobil haydovchisi esa nafaqat o'zining, balki o'zgalarning hayotini ham xavf ostida qoldirib, texnik holati talab darajasida bo'lmagan qo'lbola usulda yasalgan tirkamada yuk tashish qoidasini buzib harakatlanib ketayotganligi aniqlandi. Nechmedi o'tirdingiz? 12 metr. Mumkinmi jon? Endi iloji yo'qligidan kelyapman. Boshqa mashinada qiynalganimiz uchun. Tem bo'lgan samodelni og'ir arvalar bilan mana o'zimni ko'ryapti, mana bu tomonga o'tdim mana ko'rasizmi? Samodelni arvalar bilan mumkinmi jon? Mumkin emas aka. Yuktash qoidalarini buzyapsizda aka. Shuningdek, tadbir davomida tegishli ruxsatnomasiz transport vositasiga tovush chiqaruvchi maxsus qurilma o'rnatgan qoidabuzar haydovchining harakatlariga chek qo'yildi. Harakatlanib kelayotgan shu qora Trailblazer avtomashinasi davlat raqam belgisi 40M100QA bo'lgan avtomashina to'xtatib tekshirilganda avtomashinaga tegishli ruxsatlarsiz tovush chiqaruvchi moslama sirena o'rnatilganligi aniqlandi. Jamoat tartibini saqlash hamda fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini ta'minlash vazifalarini amalga oshirayotgan yo'l patrul xizmati xodimining transport vositasini to'xtatish to'g'risidagi qonuniy talabiga bo'ysunmagan haydovchi tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatildi va tegishli choralar ko'rildi. Haydovchi Islom Karimov ko'chasida yo'l xodimiga bo'ysunmaganligi uchun ratsiya aloqa vositasida berildi. Ko'rilgan chora tadbirlar natijasida transport vositasi to'xtatilib, tekshirilganda tonirovka hujjatini muddati o'tib ketganligi aniqlandi. Ma'muriy kodeks 194-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Transport vositasi oynalari tusini o'zgartirishda ham belgilangan tartiblar bor, ammo ba'zi haydovchilar ushbu talabga bo'ysunishni xohlashmay, o'z boshimchalik bilan avtomobil oynalarining tusini o'zgartiradilar. Nexia avtotransport vositasi to'xtatilib, ko'zdan kechirilganda old oynagiga suvli videoga qoplamalari qoplab olganligi aniqlanib, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yilib, unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qoidalarni chetlab o'tishning yangicha yo'lini o'ylab topgan mana bu Gentra haydovchisining harakatlari inspektorlar e'tiborini tortdi. Farg'ona shahar Farg'ona ko'chasida Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda oldi yon oynalariga ikkita oyna o'rnatilganligi, birinchisi oq oyna, ikkinchisi suv o'zgartirilgan, qora etilgan oynalar o'rnatilgani aniqlandi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi Toshkent shahar, Toshkent viloyati, Namangan, Andijon va Farg'ona viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlari ishtirokida Farg'ona viloyati hududida xavfsiz hudud tadbiri amalga oshirilmoqda. Mazkur tadbirdan ko'zlangan maqsad viloyat hududida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarini oldini olish, transport vositalari bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish, yo'l harakat qatnashchilari bilan profilaktik tadbirlar amalga oshirish, yo'l idoralari va boshqa hamkor tashkilotlar bilan yo'l harakat qatnashchilari uchun qulay sharoitlar yaratishdan iborat.
Bundan tashqari yo'lovchi tashuvchi transport vositalari bo'yicha ham reyd tadbirlari o'tkazildi. Transport vositalarining texnik holati, gaz uskunalaridan foydalanilishi nazoratdan o'tkazildi. Ushbu qoidalarga amal qilmagan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, avtomobillar jarima maydoniga olib kirildi. Shu kunga o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida yo'l harakati qoidalarini buzgan 1669 nafar haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 492 ta transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonidan joy oldi. Haydovchilarning bu kabi qoida buzarlik sodir etmasligi uchun avvalo maxsus o'quv kurslarida sifatli bilim olish zarur. Viloyat hududida o'tkazilayotgan tadbir davomida 6 ta avtomaktablar faoliyati ham o'rganildi. O'quvchilarga berilayotgan bilim sifati nazoratdan o'tkazilib, ularning yo'l transport hodisalari oldini olish bo'yicha olgan bilim hamda ko'nikmalar yuzasidan seminar trening mashg'ulotlari tashkil etildi. Shuningdek, keng qamrovli tadbir davomida avtomobil yo'llari va shahar ko'chalarida yo'l harakati xavfsizligini to'laqonli tashkil etish bo'yicha ham qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan, Qo'qon-Jizzax avtomobil yo'li 12 kilometriga piyodalar o'tish joyi yo'l belgisi, Qo'qon-Yaypan avtomobil yo'lining 5-8 kilometr oralig'ida xavfsiz burilish, Farg'ona halqasi avtomobil yo'lining 288-290 kilometriga aholi yashash punkti, piyodalar o'tish joyi kabi 32 ta yo'l belgilari o'rnatildi. Qo'qon-Jizzax avtomobil yo'lining Furqat tumani hududidan o'tuvchi qismiga yo'l o'q chiziqlari chizildi. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida Qo'shtepa tumanidagi transport vositalarining kuzov qismini ta'mirlash ustaxonalari tekshirilganda, ustaxonalarda ehtiyot qismlariga ajratilib yo'q bo'lib ketayotgan eski rusumdagi avtomobillarning 24 juft davlat raqam belgisi hamda 22 ta transport vositasini qayd etish guvohnomalari saqlanib kelinayotganligi aniqlandi va tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Hozirda xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari Farg'ona viloyati hududlari bo'ylab davom ettirilmoqda. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, sizning yo'l harakati qoidalariga rioya qilishingiz nafaqat o'zingiz va yaqinlaringiz, balki boshqa fuqarolarning ham salomatligi va hayotini saqlab qolishda muhim ekanligini unutmang. Yo'llaringiz ravon va bexatar bo'lsin.